2023 yil 15 oktyabr Hojiyev Ergash tog'a bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qanaqa tashxis bilan kelgansiz? Asosan saqirni diabet bo'yicha. Saqirim 8,5. Shuna hozir asosan saqir bo'yicha davolanyapsiz. Saqir bo'yicha davolanishga kelganman. Hozir bir kunda 5 kun dam oldim. Shu dorilarini yapar. Pankrarayt va nerfrarayt dorilardan iste'mol qilyapsiz 5 kundan beri. İste'mol qilyapman. Birinchi kelganingizda 8 edimi saqiringiz? 8,5 edi. 8,5. Hozir nechiga tushibdi, o'lchab ko'rdingizmi saqiringizni? Ertaga o'lchayman dedilar. Endi men o'zim yaxshi qilyapman. Og'zim qurimayapti. Madorman yaxshi, quvvatman yaxshi. Hansiramayman. Bemalol mana shu nimalarda daraxtlar ichida yuribman bir kunda 2-3 kilometrda. Ertalabki mashqlarimni qilyapman. Keyin bu yerdagi mana bu tabiiy suv ham yaxshi ekan. Toza havo sanatoriyasiga kelishdan oldin yana qayerlarga borgansiz? Nima, SSR paytida Sesozni sanatoriyalarga borganman. Kislovodskiyga borganman, Yesentukiyga borganman. Ha, o'zimizni mana O'zbekistonda Chimyon, Chortoq, Kosonsoy, mana shu yil may oyida Amonxonaga ham borganman. Shularda hammasidan davolanib yaxshi bo'lganman. Bir yilda bir marta, ikki marta davolanib, quvvat olib, yana o'z faoliyatimni davom ettiryapman. Hozir men 74 ga kirganman. Mana hozir bu sanatoriyada menga boshqacha yaxshi taassurotim qoldi, yaxshi foyda ham beryapti. Iloji boricha har yil kelishga harakat qilaman. Sizlarga ham maslahat beraman. Saqir bilan saqir bilan kasal bo'lgan odamlar kelib bemalol mashinada tabiiy yo'llardan foydalanib, ob-havolardan foydalanib, yer ostidan chiqadigan suvlardan foydalanib, sog'liqlaringizni yaxshi qilishni sizlardan iltimos qilaman. Pankrarayt dorisini ichganda yana nimani his qildingiz o'zingizda hali? Qanaqadir? O'zimda mana og'iz qurishi bo'lmadi, yo'q hozir. Keyin nimalar quvvatman yaxshi. Nima qonlarim ham suyuqlashgan, sezyapman o'zim. Siz bilan suhbatlashayotganimizda aytdingiz nima? İştaham ham anaqa edi, iştaham ochildi dediz. İştahalar ham ochildi. Keyin etilab kechalari yaxshi uxlayapman hozir. Oldinlari asabiylashardim, hozir asabiylashishlarim ham kamayib qoldi. Doktorlarga ham mana shu yerda ishlayotgan medsestralar hammalariga rahmat. Sizga ham kattakon rahmat. Alloh shifosini bersin. Bundan ham yaxshi natija bo'ladi degan umidamiz.